Assalomu alaykum. Sizlar bilan Buyuk Buxoro kanalining admini Mo'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Matizlar narxi bilan hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 3-dekabr 2023-yil. Bizni musofir yurtdan yurib kelayotgan akalarimiz, oldin boshlarimiz omon bo'lsin, oila va yaqinlariga sog'-salomat kelishiga hammalaringizga nasib ro'zalarni qolamiz. Qani videoga marhamat. Tashkent Motors'dan ajoyib aksiya. Bitta elektromobil, 3ta mikroavtobus va boshqa qimmatbaho sovg'alar sovringa qo'yilgan. Aksiya ishtirokchisiga aylanish uchun avtosalon Instagram profiliga obuna bo'lishingiz va Jack M3 yoki M4 mikroavtobuslardan biriga kamida 50% to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. 2024 yil 1 yanvardan imtiyoz davri tugaydi va narxlar ko'tariladi. Aksiya esa 20 dekabrgacha davom etadi. Shu muddatgacha ulgurib qoling. Buyuk Buxoro kanalida kerakli bo'ladigan reklamalar ko'rsatishga davom etadi. Kimni xonadoniga mana shunaqangi chiroyli darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Namangan shahridagi Shamshivoy darvoza bozorini Olam akamizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Qo'yib, 12 ta viloyat bo'ylab dastavka qilib beriladi. Razmer olishdan to etib uyingizga o'rnatib berguncha hammasi ichida. Buyuk Buxoro kanalidan sizlarga chiroyli bonus va skidkalar qilib beriladi. Promokod Buyuk Buxoro. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Musofirdagi aka-ukalarimizdan bemalol musofirdan turib zakaz qilishingiz mumkin. Sizni nomingizdan uyingizgacha etib o'rnatib beriladi. Qani videoga marhamat. Sizlarga Matizlardan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 3-dekabr 2023 yil. Aka mashincha qanday? Chotkimi? 3 poршенlik, 3-chi pokoleniya metan. Xo'sh, prostoy katalizator ekanda bu. Yoqilg'isi metan va benzin. Diskel o'ziniki, balonlari xolata joyib. Shunga bo'lgan. Eshiklar uchnoy, chol kigizilmagan, ninolim tashalgan, korobka mexanika. 52 ming yurgan. Mana. Metan gazları bor. Xo'p, mana bu yon tomondan ko'rinishi. Xo'p, aka keling, ma'lumotini bering. O'zingizni ham ko'rsataman, hay desangiz. Yili 2000. 16.7. Yurgani 52 000 ta, kraskasi chi? Toza. Toza, pulini nech pul deyapsiz? 6000. Aytishingiz 6000. Naqd pul bilan kelsak, arzon qilib berasiz. Xo'p, kanal nomidan. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 009 0475. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qaysi tumanning mashinasi? Galasiyon mashinasi. Xo'p, Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Malochni qaymoq svetdagi Matiz. Propan gaz 3 poршенlik. Yoqilg'i, propan va benzin. Balonlari yangi, diskka Euro. Shunga bo'lmagan, oynalar uchnoy, chol kigizilgan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika. Yurgani 86 000 ta. Xo'p, mana avtomashinamizning to'liq ko'rinishi. Kraska qanaqa aka? Kraska polistirodnoy, yili 2000. 15. 15 yurgan, 86 000 ta. 86 000 ta. Puli nech pul deyapsiz? Oxiri bo'lari 5.5. Oxiri bo'ladigan 5.5 ha? Telefon nomeringizni ayting. 95lik. 95lik 270 7550 7550 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga Oqrangdagi Matiz 2011-yil ishlab chiqarilgan propan gaz 3 poршенlik. Mana Atlant akkumulyator. Balonlar o'rtacha, diskasi o'ziniki. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchnoy, chiqol kigizilgan, ninolim tashlanmagan, korobka mexanika, yurgani 166 000 ta. Yonikini ham tashlaymiz. Yuring, yuring. Mana mashinani olgan. Hozir ham qaytiribman hali, shoshma. Ebe, tog'ajon. Sizni siyomkangiz bir kishi buzsa nima? Nima bo'ladi-ku? Xo'p, yili 2000. 11 aka. 11, yurgani 166 000 ta. Kraskasi chi hozir? Kraska, kril kapotda kraskasi. Pulini nech pul deyapsiz? 4000 ham bo'ladi. 4000 aytilishi. Yo, bo'lmagan 4000. Kamatir beramiz. Pul zalur. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 008. 0098. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Stanoy svetdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Xursand bo'lmang, o'tilgan yo'q. Kapot tortinglar. Tosh ustidan chiqib ketamiz. Ochinglar un kapotini aka. Ana egasi biladi-da baribir. Farhod. 3-chi pokoleniya metan, 3 poршенli rullar, gidravlika, konditsionerlari bor. Balonlari yangi, diskka Euro. Shuma izolyatsiya bo'lganmi deyman? Oynalar knopkada, chiqol kigizilgan, ularni tashlamagan. Korobka mexanika. 165 000.
kilometre yürüyen. Metanı bor. Hakikaten. Kraskası kanay mı nakala? Kaysı şunga mı? Şükreli'de kraskası bor. Yili 2000? 14. Yürüyen burada olmuş 5000 pulu çi? Pulu 5000. Gelişemiz yani. Gelişemiz. 5000 ait olsun. Ait olsun. Ha, telefon numarı zaten. 90'lık. 90'lık. 635. 635. 75-76. 75-76. Kim yemek kuruluşa alakaya çıkarsın. Ben aslında Matiz görsebiliriz. Kaymak sübettaki Matiz avtomaşinimiz. Bukhara avtomobil bozuldu. 3. pekalinemetten 3 Porsche'lik. Kırtusla ponlu prastoy varantıdan. İskevizindeki ki balonla yumuşak koyulgen. Şu beyzeletse bölmeken oynanır uçunoy. Çol ki gizilgen inolum taşanmagen. Karopka mekanike. 160.000 kilometre yürüyen. Kraskası kanay mı lan? Kraskası toza. Yeli 2000? 2010. Ön yürüyeni neçteydi? 160.000. 160.000. Pulu neç bildi olsun? 4700. Aytılış 4700. Kaç metre veramız? Telefon numarası zaten. 99'lik. 99'lik. 386. 386. 23-53. Kimga ma'qul beradi degan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, Matiz. Mana sizlarga Matizdan ko'rasizga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Matiz 3 Porsche'lik. Yoqilg'isi benzinda. Diska Euro balonlari yangi ekan, aka. Shuma izolatsiya bo'lmagan, oynalar ruchnoy. Chuqur kigizilgan, yana ham tashalgan korobka mexanika. 132 000 yurgan. Aka, o'z Matizlarga to'p takajon. Kraskası kanay mı nakı? Kraskası zang olin gana. Yili 2000? 2010. Ön, yürgen ne işteydi? Yürgen'e 1.300'da. 1.300'da. Pulu ne çıldı yapsın nakı? Pulu 4.000 doldu. Aytiliş 4.000 doldu. Nakhtına gizek arzon böyle ama? Sağ olun kılamız. Telefon numarı zaten. 91'lik. 91'lik. 312. 91'lik 312. 98-94. 98-94. Kim yemek olmuş sağ olukaya çıkarsın. Matizdan ko'rsatamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Propan gaz 3 Porsche'lik konditsioner rullari gidravlika. Konditsionerlarigacha bor. Diska Euro balonlari yumshoq. Yangi qo'yilgan ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada chuqur kigizilmagan, ninolni tashalmagan. Korobka mexanika. 93 000 km yurgan. Kraskası kanay mı nakı? Kraskası 4'te kalengeler topkan zang olayla kaldı. Kalengeler zang olayla. Yıl neç mi nakı? 14. 14. Yürgen neçteydi? Yürgen 90.000. 90.000. Pulu neç biliyor musun? 5600 keşemiz. Gazı bu. Aytılışı 5600. Kemetre bir amız. Kemetre bir amız. Telefon numarı zaten. 93'lik. 93'lik. 624. 624. 50-60. 50-60. Kim gemi akıl bize alakaya çıkarsın. Matiz'den köresi devam etmemiz. Buxoro avtomobil bozoridan Matiz'le katı orada. 3. pekalinemetan 3 Porsche'lik rulları gidralı ki kondisyonerleri geçe bor. Diske Euro balonları havlata acayip şunka bögen. Oynalarımız kinopkada çıkol ki gizilmegen ninonun taşalgen karopka mekanike. Yürgeni brize olmuş 9000 tane haka? 3. Brize olmuş mu? Bana. Kraska kane? Kraska toza takadışa zanglar olin. Kraska toza zangla olin gen. Yili 2000? 2009. 2009. Euro. Brize olmuş bin yürgen pulu ne çıldı usta? Pulu 4400. 4400 aytilishi. Aytilishi yani. Kamaytirib beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeri zaytin. 99'lik. 99'lik. 700. 700. 46. 46. 33. 33. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Matizdan ko'rsatamiz Buxoro avtomobil bozoridan Matiz. 3-chi pakalina metan 3 Porsche'lik. Xo'p, avtomashinamiz motor holatlari balonlari yangi, diska Euro. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchnoy. Çıxol ki gizilgen, ninonun taşalgen, karopka, mekanike. Yürgeni 80.000 ta mı? 180.000 ta. Kraskası kanay bu nakı? Tomdan pastı, asvijit. Hüp. Pulun neç bildi olsun? 4200 kan bu ha? Geliştirip beramız. Telefon numarı zaten. 93'lik. 365. 67 40 kim yemek olursa alakaya çıkarsın.